Uzoq vaqt bepushtlik bilan kurashayotgan oilalarni ko'p kuzatganman. Ko'pincha ayollari har doim erlariga ajrashish kerakligini rosa ham ko'p aytishadi. Nimaga? Chunki o'zlariga bo'lgan ishonch yo'qolib qoladi. Shunaqa hamma narsadan charchagan vaqtda ajrasha qolaylik. Shunda siz boshqa oila qursangiz, может, farzandli bo'lib ketarsiz. Может, men farzandli bo'lib qolarman, farzandli bo'lib ketarman deb o'ylashadi. Mana shunaqa vaqtlari, lekin ko'p erkaklar tez qaror chiqarmaydi. Chunki agar ayoli haqiqatan ham turmush o'rtog'ini hurmat qilsa, hurmati juda ham baland bo'lsa, yaxshi ko'rsa, hech qachon erlaringiz siz homilador bo'lmasangiz ham, bolali bo'lmasangiz ham sizni tashlab ketmaydi. Shuning uchun har doim biror fikrga kelishdan oldin turmush o'rtog'ingiz bilan o'tirib, gaplashib, maslahatlashish kerak. Chunki siz agar mana shu mavzu bo'yicha qayta-qayta gapiraversangiz, oilada notinchlik kelib chiqadi erkak kishida oilani saqlab qolishga bo'lgan o'ziga bo'lgan ishonch yo'qolib qoladi va mana shunaqa vaqtlari tez oila buzilib ketishiga ham olib kelishi mumkin. Shuning uchun har doim to'g'ri ichingizdan o'tyapti, charchagansiz hamma narsadan, ajrashmoqchisiz, lekin ichingizdan mana shunaqa fikrga borsangiz ham hech qachon buni turmush o'rtog'ingizga gapirmang. Siz nabrot kurashga harakat qiling. Agar oilada eri xotin bir tanu bir jon bo'lib kurashsa, har doim oilangizda tinchlik bo'ladi va siz albatta farzandli bo'lasiz. Faqat buning uchun ozgina sabr va kurashish kerak. Kurashish uchun ikkita qanot kerak. Har doim qushni ham tasavvur qiling. Qush ham yuqoriga ko'tarilish uchun ikkita qanotini qoqib, keyin parvoz qiladi. Oila ham xuddi shunaqa. Oilada ham eri xotin ikkita qanot hisoblanadi. Shuning uchun eringiz bilan bir-biringlarni hurmat qilib, chiroyli narsalarni o'ylab, faqat oldinga ildinsanglar, albatta sizlarda chiroyli farzandlar bo'ladi, oilangiz tinch, barkamol bo'ladi.